Assalomu alaykum. Bugun patologiya darslarimizda yallig'lanish mavzusini ko'rib chiqamiz. Yallig'lanish o'zi nima? Xo'p, yallig'lanish bu mahalliy reaksiya, ya'ni kasallik qo'zg'atuvchi zararli omilga qarshi organizmning mahalliy reaksiyasi. Qandaydir ta'sir bo'ldi, bu xoh travma bo'lsin, xoh kuyish, qandaydir bakteriyalar ta'sir o'tkazdi to'qimalarga. Bu ta'sir o'tkazilgan to'qimalar qandaydir bu jarayonga qarshi javob berish kerak. Va mana shu javobni biz yallig'lanish deb ataymiz. Yallig'lanish bir necha maqsadlari bor yallig'lanishdan. Ya'ni birinchisi, aytaylik, dastlabki sababni bartaraf etish. Ya'ni bakteriyadan qutulish. Bakteriyadan qutulishni makrofag, neytrofil, shunga o'xshash hujayralar bizga yordam beradi. Xo'p, ikkinchisi nekrozga uchragan hujayra qoldiqlarini yo'qotish. Biz haliginda aytdik, nekrozga uchradi, membranalar parchalandi. Endi bularni yo'qotish uchun yana o'sha makrofag, neytrofillar keladi. Endi to'qima tiklanishini ishga tushirish ham yallig'lanishning maqsadlaridan bittasi. Xo'p, yallig'lanishni aytdik, biz mahalliy reaksiya dedik. Tushunarli qilib mahalliy reaksiya. Xo'p. Endi yallig'lanishni qo'zg'atuvchi omillar. Yallig'lanishni qo'zg'atuvchi omillar deganda, ya'ni bir organizmni javob berishi uchun unga qandaydir ta'sir o'tkazish kerak. Mana shu ta'sir o'tkazadigan narsalar, masalan, u issiqlik, sovuq urishi, kimyoviy qandaydir moddalar, biologik deganda zamburug'lar bo'lishi ham mumkin, nafaqat bakteriyalar. Mana shularni biz qo'zg'atuvchi omillar deb ataymiz. Fizik omillar deganda mana haliginda aytdik, issiq, kuyish masalan, yoki masalan sovuq urishi, bu travma bo'lishi mumkin fizik mexanik omillar. Xo'p, kimyoviy deganda bu har xil kimyoviy vositalar kirsa, biologik deganda viruslar, bakteriyalar, zamburug'lar va qolgan yashovchi organizmlar. Endi yallig'lanishni mexanizmiga chuqurroq kirib boramiz. Mana biz ko'rib turibmiz, mana bu qon tomir, bu har qanday to'qima, ya'ni xohlagan to'qimani olishlari mumkin. Bu yerdagi bo'shliqni biz interstitsiya deb ataymiz. Yozib qo'yaman. Interstitsiya. Interstitsiya deganda qon tomir bilan hujayralar to'planmasi, ya'ni to'qimani orasidagi masofa. Mana bu masofa bizda interstitsiya deb ataladi. Endi mexanizmiga chuqurroq to'xtalib o'tamiz. Haliginda aytdik, har qanday omil bo'lishi mumkin bu yallig'lanishni qo'zg'atadigan deb. Birinchi bizga qulay bo'lgani bu bakteriya. Bakteriya. Gram negativ, gram положительный, ya'ni gram manfiy, gram musbat. Bu xoh stafilokok, streptokok, xohlagan infeksiya, xohlagan bakteriya bo'lishi mumkin. Bakteriya o'zining yuzasida albatta nimasi bo'ladi? Antigenlari bo'ladi. Antigenlar haqida hali keyin videomiz davomida albatta to'xtalib o'tamiz. Xo'p. Bakteriya keldi. Bakteriya kelgandan keyin albatta interstitsiyaga tushgandan so'ng o'zidan endotoksinlar chiqarishni boshlaydi. Ya'ni endotoksin bu bakteriyani o'zidan sintez bo'ladigan zararli moddalar. Endotoksinlar hujayralarni zararlashni boshlaydi. Zararlangan hujayrani chiroyli qilib chizib qo'yamiz. Zararlashni boshladi. Hujayralar zararlandi. Endi oldingi umuman biz bilamiz, har qanday hujayra membranasi fosfolipidlardan tashkil topgan. Mana shu fosfolipidlar membranadagi fosfolipidlar. Bu fosfolipidlar endi endotoksin ta'sirida arahidon kislotaga parchalanadi. Arahidon kislota. Arahidon kislotaga parchalandi.
Lekin bu yerda bir qiziq fakt bor. Bu yerda o'tirgan qizil bilan belgilab qo'yibman. Bu yerda joylashib olgan fosfolipaza A oqsili fosfolipaza A 2. Fosfolipaza A2 oqsili shu reaksiyani stimullab, ya'ni aktivlab berib turadi. Arakidon kislotaga aylanishini. Endi arakidon kislota chiqdi. Arakidon kislota hech qanday ta'sirga ega emas. Shuning uchun u ikkiga parchalanadi. Parchalanadigan yo'llari bo'yicha siklooksigenaza yo'li, siklooksigenaza yo'li va ikkinchisi lipooksigenaza yo'li. Siklooksigenaza yo'li. Bu siklooksigenaza yo'lidan prostaglandinlar hammamizga tanish bo'lgan prostaglandinlar chiqadi. Prostaglandinlarning asosiy prostaglandinlarni biz yallig'lanish mediatorlari deb ataymiz. Yallig'lanish mediatorlari. Ikkinchi yallig'lanish mediatori likotrien. Likotrien. Likotrienlar. Prostaglandin va likotrien bor. Endi endotoksin ta'sir qildi, bir orqaga qaytib ko'ramiz. Bakteriya tushdi, undan endotoksin chiqdi. Endotoksin kelib, albatta fosfolipaza, fosfolipidlarni fosfolipaza A yordamida arakidon kislotaga aylantirib berdi. Arakidon kislota siklooksigenaza va lipooksigenaza yo'li bilan likotrien prostaglandinlarga parchalandi. Endi bakteriyani ustiga antigenlarni chizdik. Antigenlarni chizganimiz bejiz emas. Antigenlar ta'sir qiladigan joy bor. Bu semiz hujayralar. Semiz hujayralar. Semiz hujayralarning yuzida albatta retseptorlari bo'ladi. Bu immunoglobulinlar ham deb ataladi. Retseptorlar yuzasini to'liq qoplagan bo'ladi. Antigen kelib retseptorga ta'sir qiladi. Retseptorga ta'sir qilyapti. Bu retseptor yadroga signal beradi. Yadro bu yerda to'plangan vezikulalardagi gistamin, prostaglandinlar va shunga o'xshash moddalarni chiqarib yuboradi. Yana prostaglandin, likotrien, likotrien, prostaglandin, prostaglandin va bizga notanish bo'lgan gistamin. Keyingi videolarimizda gistamin haqida chuqurroq to'xtalamiz, lekin biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa gistamin, likotrien va prostaglandinlar yallig'lanish mediatorlari. Yallig'lanish mediatorlar. Xo'p. Qon tomirida bo'ladigan yana bir juda ham qiziq hodisa bor. Bu yerda kallikrien degan modda bor. Kallikrien. Kallikrien. Kallikrien prekallikriendan sintez bo'ladi. Ya'ni qonda doim sirkulirovat, ya'ni aylanib turadi. Kallikrien. Kallikrien degan modda interstitsiyaga kelib, interstitsiyaga kelib, bu yerdagi kininogen moddasini bradikinin moddasiga aylanishini stimullaydi. Ya'ni kallikrien keldi, stimullayapti kininogendan bradikininga aylanishini. Bradikininni ham sarg'ida belgilab qo'yamiz. Bu ham yallig'lanish mediatori. Xo'p, keldik. Endi bir orqaga qaytib, hammasini yana bir ko'rib chiqamiz. Xo'p, semiz hujayralar, semiz hujayralar, semiz hujayralar o'zini yuzasida retseptorlar bor dedik. Retseptorlar antigen sezuvchi, antigen kelib birikdi. Antigen kelib birikdi va u yadroga signal berdi. Yadro esa har xil oqsillar sintezini kuchaytirib yubordi. Mana oqsillar sintezi.
Bu prostaglandin, likotrien, histamin va shunga o'xshash moddalar. Endi bu moddalar nimaga bizga o'ta ham juda ham muhim. Hozir bu moddalarni belgilab olamiz. Bu moddalar hammasi bir bo'lib shunday reaksiyalarni amalga oshiradi. Xo'p. Hujayralar, umuman qon tomirining hujayralari endoteliylar deb ataladi. Endoteliyning yuzasida retseptorlari bor. Va bu moddalarni qiladigan yagona ishi retseptorlarga ta'sir o'tkazish. Keldi, retseptorlarga ta'sir o'tkazish sariq bilan belgilaymiz. Chunki keldi, retseptorlarga ta'sir o'tkazdi. Bu retseptorlarga ta'sir o'tkazishi ikki xil yo'l bilan namoyon bo'lishi mumkin. Birinchisi silliq endoteliyni qisqarishiga olib keladi. Ya'ni endoteliyni qisqarishiga olib keladi. Endoteliy qisqarganda qon tomir ichki prosveti qisqaradi. İçki prosveti qisqaradi. Qisqarganda bu yerdagi ya'ni endoteliydagi bo'shliqlar ochiladi. Bu bo'shliqlarning ochilishi vazo konstriksiya sabab bo'lyapti. Vazo konstriksiya bo'ldi, oradagi bo'shliqlar ochildi va bu bo'shliqlardan endi qondagi bor narsa plazma oqsillar suv interstitsiyaga kirib kela boshlaydi. Endi interstitsiyaga kirib keldi. Interstitsiyaga kirib kela boshlaydi va bu narsani to'xtatib qoladigan hech narsa bo'lmaydi. Ya'ni orada aytaylik, mana bu orada bariyer bo'lmaydi. Bariyer bo'lmaydi. Endi bu bariyer bo'lmagandan keyin suyuqlik oqib kelaveradi, kelaveradi, kelaveradi va bu yerda bosimni oshiradi. Bosim ortyapti. Interstitsiyada bosim ortyapti. Bosim ortgani sari bizda notseptorlar degan retseptorlar bor. Ular og'riq sezishga javob berishadi. Notseptorlar. Va bu bosim notseptorlarga mexanik ta'sir ko'rsatib, og'riq hissiyotini, og'riq sezgisini paydo qiladi. Og'riq sezgisini paydo qiladi. Va biz yallig'lanishni belgilari deganda Sells-Gallen pentadasini doim esga olamiz. Ya'ni pentada deganda 5 talik, ya'ni 5 ta belgisi bor yallig'lanishni. Birinchisi bizda uje kelib chiqdi. Birinchisi bu bosim ortgani sababli og'riq. Og'riq. Endi bosim ortdi, bunga bosim kelyapti, ya'ni bu hujayralarga bosim kelyapti va og'riq chaqiryapti. Lekin og'riq chaqiradigan bu yagona yo'l emas. Ya'ni biz bradikininni bejiz yozmadik, bradikinin ham kimyoviy ta'sir o'tkazib, bu ham og'riq chaqirishi mumkin. Og'riq chaqirishi mumkin. Xo'p. Endi keyingi yo'l. Biz sintez qilgan prostaglandin, shunga o'xshash moddalar keyingi narsaga ta'sir qiladi. Bu silliq muskul. Qon tomirlarining silliq muskuli. Silliq muskulda bo'shashtiradi. Bu shish. Bo'shashish. Ya'ni silliq muskullar qo'yib yuboradi. Endoteliy esa, ya'ni qon tomir kengayadi. Qon tomir kengayadi. Endi qon tomir kengaygandan keyin u yerda ko'proq qon oqimi bo'lishdi, ya'ni qon to'xtab qolishni boshlaydi. Qon to'xtab qolishi qon bir joyda, ya'ni bir qon tomirda uzoq to'xtab qolishi staz deb ataladi. Staz. Endi qon rangi qanaqa? Albatta qizil.
Biz ikkinchi Kselskadin pentadasi bo'yicha qizarish ma'nosini keltirib chiqardik. Xo'p. Qon tomirlarga kelgan qon qizil dedik, qizil qizarish rang berdi dedik. Uchinchisi nima? Uchinchisi hozirgina aytib o'tdik. Bu yerda mana plazma, oqsil, suv kirib kelardi, kirib kelardi. Bu yerda bosimni orttirdi. Ya'ni bu yerda suyuqlik miqdori oshib ketdi. Bu esa bizda shish belgisini beradi. Seskadin pentadasi bo'yicha 3-chisi. Xo'p, endi shu yerda ham bir qiziq ma'lumotni aytib o'tib ketishim kerak. Suv, oqsil, plazmalar qon tomirlardan interstitsiyaga chiqishni boshladi dedik. Endi bu jarayon nima deb ataladi? Bu jarayon eksudatsiya deb ataladi. Eksudatsiya. Eksudatsiya. Bu yerga chiqqan suyuqlik eksudat deb ataladi. Eksudat. Xo'p, endi yallig'lanish mediatorlarini keyingi qiladigan ishi. Bu yerda joy tozalab olamiz. Eksudatsiya jarayonlari albatta esda qoldi. Xo'p, prostaglandin, leukotrien, histamin va shunga o'xshash moddalar bu yerdagi, ya'ni endoteli hujayralaridagi to'planib yotgan plazma da to'planib yotgan oqsillarni aktivlab qo'yadi va bu oqsillar endoteli hujayrasining tepasiga chiqib kutib turishadi. Taksi to'xtatishadi. Bu taksilar nimaligini hozir aytamiz. Vilkaga o'xshagan oqsillar taksi to'xtatib turadi. Bu taksilar makrofaglar, ya'ni monositlar. Yoki bo'lmasam neytrofil. Xo'p, bu neytrofillar interstitsiyaga kelish kerak va bakteriyaga qarshi kurashish kerak. Bitta qilib aytganda bakteriyani yeyish kerak. Lekin bu oddiy bo'lmaydi va mana shu makrofaglar, ya'ni monositlar, neytrofillarni jalb qilish uchun bizga mana bu vilkaga o'xshash oqsillar kerak. Bu vilkaga o'xshash oqsillarni biz selektin deb ataymiz. Selektinni har xil turlari bor. Lekin biz selektin deb atab ketsak bo'laveradi. Endi bu hujayralarning yuzasida ham selektinlar bor. Va bu hujayralar kelib bu selektinga yopishadi. Endi ikkinchi selektinga yopishishi uchun o'z o'qi atrofida aylanishi kerak. Makrofag yoki bu mana bu neytrofil bo'lishi ham mumkin. Bu o'z o'qi atrofida aylanishi kerak. Ya'ni bu bunga yopishish uchun, o'z o'qi atrofida aylanishi kerak. Bu aylanadi, keyingisiga yopishish uchun yana aylanadi, shu tarzda ketaveradi. Shu aylanishi marginatsiya deb ataladi. Marginatsiya. Xo'p. Biz aytdik, prostaglandin, leukotrienlar retseptorlarga ta'sir o'tkazadi dedik. Bu retseptorlar albatta silliq muskullarni qisdi. Boshlanishiga bir daqiqa silliq muskullarni qisib turadi. Va ikkinchisi, bu yerdagi vezikulalarni, ya'ni vezikulalarda to'plangan oqsillarni tashqariga chiqarib qo'ydi. Ya'ni taksi to'xtatgani. Bu taksilar bizda neytrofillar, monositlar bo'lishi mumkin dedik. Monositlar keldi, haligi vilkaga vilka birikdi va ular aylanishni boshladi. Mana shu aylanishi marginatsiya deb ataladik. Xo'p. Marginatsiya bo'ldi, aylandi, keldi. Endi mana bu bo'shliqlardan u kirib olishi kerak. Interstitsiyaga kirib olishi kerak. Chunki bu yerda yallig'lanish jarayoni ketyapti o'zi. Yordam berish kerak. Va bu yerdan kirishi juda ham murakkab bo'ladi. O'z shaklini o'zgartiradi bu yerdan kirguncha monositlar. Xo'p, mana shu o'z shaklini o'zgartirib kirishi bizda diapedes deb ataladi.
diapedes deb ataladi. Xo'p. Yetarlicha bizga joy ajratib olishimiz kerak. Xo'p. Bu hujayralarni yetib kelishdan maqsad nima? Maqsad albatta haligini aytdik. Zararli bakteriyani u qandaydir bir hujayrani qoldiqlari bo'lsin, uni yo'q qilish kerak. Ya'ni makrofag, monositlar uni yo'q qilish kerak. Shuning uchun bular yetib keldi. Mana endi ular hujayra interstitsiyasida joy oldi. Hujayra interstitsiyasidan joy oldi. Xo'p. Ular joy oldi va birinchi qiladigan ishi ular stimul kutadi. Bu stimulni bizga bu yallig'lanish mediatorlari beradi. Ya'ni monotsit makrofag kirgandan keyin darrovgina tanib ola olmaydi, bakteriyani zararli moddalarni tanib ola olmaydi. Shuning uchun u qandaydir moddalar bilan aktivlanishi kerak va bu leykotrien, gistamin, prostaglandinlar. Bular aktivlangandan so'ng o'zidan ikki xil modda chiqaradi. Interleukin 1 va tumor nekrotik faktor. Tumor nekrotik faktor alfa, tumor nekrotik faktor tarjima qilinganda o'sma nekrotik faktor bo'ladi. Interleukin shunday tarjima qilinadi. Xo'p, interleukin va tumor nekrotik faktorlarni nima qiladi? Ya'ni ularning vazifasi nima? Bular odam miyasidagi gipotalamusda prostaglandin E2 sintezini oshirib beradi. Prostaglandin E2 sintezi temperatura sezishni o'zgartirib qo'yadi. Ya'ni temperatura bir rechagini burab qo'yadiki, odamni istimasi chiqishni boshlaydi. Temperatura. Xo'p. Va bizda CSK'ning pentarasiga yana qaytamiz. 4-chisi temperatura kelib chiqdi. Temperatura. Endi yana bir qisqacha to'xtalish qilib o'tamiz. Marginatsiya bo'lib kelgan makrofaglar, monositlar diapedes bo'lib hujayra interstitsiyasiga o'tdi, ya'ni to'qimalar interstitsiyasiga o'tdi. Interstitsiyaga o'tgandan keyin ular mana bu mediatorlar bilan aktivlanib, interleukin 1 va tumor nekrotik faktor alfani o'zidan keltirib chiqardi. Bular gipotalamusda prostaglandin E-larni sintezini oshiribdi va bu temperatura sezish qobiliyatini qandaydir o'zgartirib qo'ydi va bizda Celsius-Garden pentadasi bo'yicha temperatura kelib chiqdi. Endi Celsius-Garden pentadasini tugatib qo'yaylik-da, mana 5-chisi uje funksiyaning yo'qolishi. Funksiyaning yo'qolishi. Albatta biz shuncha reaksiyalarni keltirib chiqardik. Bu yerda albatta ko'p hujayralar zarar ko'radi va hujayralar zarar ko'rishni boshlab zarar ko'rib borgandan keyin albatta ularning funksiyasi yo'qoladi va bizga Sesgal shuni tushuntirib aytib berib ketgan. Xo'p. Yana bir diagnostikaga umuman vrachlar uchun kerak bo'ladigan joyi interleukinlarning yana bir vazifasi. Biz bilamiz, jigar. Xo'p, jigarda bular stimullab beradi S reaktiv oksilni sintezini. Ya'ni C reaktiv oqsili qonda oshadi. C reaktiv. C reaktiv qonda oshdi. Albatta qandaydir yallig'lanish protsessiga har bir vrachni aytaylik, nima podozreniyasi bo'ladigan bo'lsa, albatta
qonda esa reaktiv oqsilni tekshiradi. Bu o'tkir faza oqsillari deb ataladi. O'tkir yallig'lanish fazasining oqsillari deb ataladi. Xo'p, yana bir funksiya. S reaktiv oqsillar qonda to'planishni boshladi dedik. Qonda S reaktiv oqsillarning miqdori oshdi. Undan tashqari fibrinogen ne miqdori ham oshadi. Fibrinogen oqsilining miqdori ham oshadi. Endi fibrinogen va S reaktiv oqsil, S reaktiv deb qo'yaman. S reaktiv oqsil qizil qon tanachalari eritrotsitlarni ta'sir o'tkazadi. Bu ham diagnostikaga o'ta ham kerak bo'lgan narsa, esingizda qolsin. Xo'p, bu eritrotsitlar manfiy zararlangan bo'ladi. Minus zaryadda bo'ladi tashqarisida. Hujayra tashqarisida minus zaryad bo'lyapti. Endi bu S reaktiv oqsil va fibrinogenlar bu yerdagi zaryadni plusga aylantirib qo'yadi. Agar bu ham minus bo'lsa, bir-biridan nima qiladi? Itariladi. Bir-biriga yopishib qolmaydi. Agar bu plus, bu minus bo'ladigan bo'lsa, bir-biriga nima qiladi? Tortiladi. Tortilishi ikkita eritrotsitni birga bo'lib qolishiga, va pastga cho'kishiga sabab bo'ladi. Bu eritrotsitlar cho'kish tezligi deb ataladi. Eritrotsitlar cho'kish tezligi qanchalik yuqori bo'lsa, bizda yallig'lanish protsessi shunchalik keng rivojlanyapti degani. Bu ham diagnostikaga o'ta ham kerakli bo'lgan narsa. Xo'p, S reaktiv oqsil va HT diagnostika. Xo'p, yallig'lanish bo'yicha hamma bizga kerakli narsalarni ko'rib oldik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi videolarimizda albatta ko'rib boringlar. Hammaga rahmat.